Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi kanalini tomosha qilib turgan hurmatli tomoshabin do'stlar, qadrli obunachilarimiz va obuna bo'lmasdan tomosha qilib turganlar. Sizlar bilan yana bir bora uyga tashrif qog'oz orqali ko'rishtiramiz. Dan bag'oyatda xursandmiz. Do'stlar, bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumani O'qchi qishlog'iga bo'lyapti. Sababi bugun Fazilatxon onamizning tavallud ayyomlari, bizga musofirdan turib kuyovlari Azbek aka, Xonzodaxon opa, qolaversa jamiki farzandlari, yaqinlari murojaat qilgan. Hozir kirib onajonimizni tabriklab chiqamiz va kirishdan oldimizga yana bir ma'lumotni berib shu ushbu gullarni berishdi. Undan tashqari shu Fazilatxon onamizni opajonlarini ham ikkita opasini tavallud ayyomlari bir kunda ekan. Ularga ham shu gullarni topshirib chiqamiz. Albatta do'stlar, uyga tashrif qog'ozi uchun ekrandan chiqib turgan nomerlarga bemalol Telegram, Imo, WhatsApp ishli prямой telefon qilsalar ham bo'ladi. Xudo xolasa 24 soat aloqadamiz. Demak, uyga tashrif loyihasi navbatdagi soni biz boshladik. Kelinglar davraga aziz mehmonlar. Aka ukalar, opa singillar. Davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun onamning tug'ilgan kuni. Avvalo hammalarga assalomu alaykum. Kirbiya 2024 yilda hammalarga qalbimizni tabriklaymiz. Assalomu alaykum opajon. Sizning bo'lmagingizdan qalbimizni tabriklaymiz. Sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Jamiki farzandlaringiz, yaqinlaringiz baxtli, hamisha sog'-salomat bo'lib yuring. Shu musofirda ikkovlarimiz bo'lgan Azbek, qizingiz bo'lgan Xonzoda opalarimiz. Ana shu jala biz jamiki farzandlaringiz nomidan mana shu jannatim onam kuni bitta qarzlarini topshiramiz. Va bugun qo'shaloq bayram, ham yangi yil, ham tug'ilgan kun bo'layotgan. Qolaversa mana onajonimizning opalari bor ekan, Gavhar opa, Gulbahor opalarni ham uni tavallud ayyomlari ekan. Qani shu ayalarimizni adashmasa, hazirlikda. Umringlar uzoq bo'lsin, 100 ga kiringlar. Mana shu gullarni farzandlarning jiyanlari nomidan albatta, bu xolasa mana ekstral uchun syomkalar bo'lyapti. Bizni mana shu musofirdagi farzandlaringiz, xolasa ko'p yurtdoshlarimiz tomosha qilib turishdi. Endi avvalambor yoshi katta hojotamizdan bir duo olamiz, undan keyin qolganlarni tabrik etamiz. Hojota, bitta farzandlarga, nabiralarga tug'ilgan kun bo'layotganlarga bitta duo qilib bering. Amin. Yerimizga, yurtimizga, yer yuzimizga, hamma joyga tinchlik, ne'mat, ibodat qilamiz. Amin. Ana shularni qatorida duoga xolos turganimiz. Bayram qilayotganlarimiz, xonadonlarda ham hamisha tinchlik, xotirjamlik. Amin. Bugun xursandchilik, yangi yilni birinchi kundan turibmiz ekan. Menimcha hozir hamma bosh turganlar xursand. Boshi xursandchilik yilda oxirigacha davom etsin. Endi bu ukalarimizni himmatiga qoyil qolish kerak. Hamma ham qanaqa esiga kelavermaydi, eslayvermaydi. Eslasa ham qanaqa bo'larkin deydi, bular marzlik qilib juda yaxshi bo'ladi deb qaror qabul qilib bu ustozlarini, opalarini, xolalarini tabriklagan uchun bular ham katta kişiler bo'lsin. Bular ham boshqa yoshlar tabriklar yurishga o'rnak chiqsin. Siyosiy yerga yuringlar, doim bizlarga kiring. Doimo farzandlarga nabiradagi duo qilsa charchamaydi qolamiz. Davom etamiz. Opajon bo'lsa sizdan ham ikki og'iz farzandlarga, ikki kelgan mehmonlarga qadr va rahmat bo'lsa gaplar bo'lsa bemalol. Rahmat. Yetkizganiga shukr. Safardagi farzandlar, qo'shaqarlar, ilohim doim xursandchilik kunlarida birga bo'laylik. Rahmat hammalarga, rahmat sizlarga. Xizmatidan charchamanglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Sevgan mehmonlarga ham rahmat. Rahmat. Endi amallarimizni xonalarimizga nazar qilamiz. Xonzodaxon, Azbek, sizlarga rahmat.
xursandchiligim, bizga xursandchilik qo'shdinglar. Alloh safarlaringlar bexato qilsin. Tilinglarda, tilinglarda, xayolinglarda nimaki yaxshi niyatlar bo'lsa, Allohim yetkizsin. O'ylagan ishlaringizni amalga oshiringlar. Yana ham bundan ham ko'p farzandlarda ota-onasi bo'linglar, hojona, hojota bo'linglar. Sizlarni yaxshi kuninglarda hammamiz bo'lishlik nasib qilsin. Allohimizni qilgan yaxshiliklarni bundan ham ko'proq qilib o'zi qaytarib qo'ysin. Alloh xolda, rahmat aja, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Onaja sizdan ham ikki og'iz. Xush kelibsizlar. Ushbu xonadonga Xonzodaxon Azizbek. Rahmat, sog' bo'linglar, xursand bo'ldik. Onalar qatori bizni ham eslaganingizlarga safaringlar behatar bo'lsin. Shu qatori hammani yangi yil bilan tabriklaymiz. Sog'-salomat ko'rishlik nasib qilsin. Bukalarimga ham rahmat. Qani marhamat, sovg'alarni topshirib, tilaklaringizni baxtingizga sog' bo'ling. Qolalari sizlar ham baxtli sog' bo'lib, uzoq umr ko'rib, boshimizga bosh bo'ling deylar doim. Xizmat qilishda charchamanglar, adashmasam uylanmagansizlar, xudo xolisa yaxshi kelganlarni olib kelib, bittasi uylangan, bu xo'p bo'ladi. Uylanmagan bor ekan-ku. Uylanmaganni to'yiga kelib sizga xizmat qilish nasib qilsin. Lol yaxshi kelib uchrasin bo'lamiz. Davom etamiz. Endi qolganlardan ham ikki og'izdan tabriklar bo'lsa, jiyanlar adashmasam bu yerda, hamma qarindoshlar shu yerda. Onajonlarimizga tabriklar bo'lsa, qani kimni eshitamiz? Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Shu xonadonda mana yig'ilib turibmiz. Bugungi birinchi yangi yilning birinchi kunidamiz. Shu yig'ilishimizga sabab bo'lgan singlim Fazilatxon qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Bolalarni orzu havasini ko'rsin. Dadam hamisha boshimizda duo-g'oyimiz bo'lib, to'rlarimizda o'tirsin. Amin. Katta opalarim, ekalalari ham qo'shganlar bilan qo'sha qarib, hojilarga borib, hojonalar bo'lsin, hoji to'qilar bo'lsin. Rahmat. Jiyanlarimiz, kelinlarimiz, kuyovlarimiz, o'g'illarimiz hammasi bir-birlariga mehribon. Shu mehribonchilik hamisha bardavom bo'lib, yangi yilimiz xayrli, barakotli, zo'r yil bo'lsin. Hamma nima niyat maqsad bo'lsa maqsadiga yetsin. Xush kelibsizlar sizlar ham. Rahmat. Hamkasi bo'lsin. Sog' bo'ling. Hammalarni yangi yil bilan tabriklayman. Tug'ilgan kuningizni tabriklayman. Shu dada jonimizdan boshimizga. Hamisha bosh bo'lsin. Ona jonimiz ruhlari shod bo'lsin. Biz shunaqa qatovmiz. Avlod qilib yaratib qo'ygan ekan. Dada jonimga, ona jonimga hammasiga rahmat aytaman. Sizlar ham ilon qo'shganlar. Rahmat, rahmat, sog' bo'ling. Sog' Mana shu jiji qizimizni ham tug'ilgan kunlari bugun tabriklaymiz. Katta qiz bo'lsin. Tabriklaymiz. Katta qiz bo'lsin qizlar. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, xush kelibsizlar hammanglar. Mana bugun har yili mana shu kuni mana shu Abidin domlani qizlari, 3ta qizi bir kunda tug'ilgan. Yurbal xolam 2-chi kun tug'ilgan. Bugun mana onajonim, sizga xalxonaga, Farzat xolam tug'ilgan kuningizlar bilan tabriklayman. Uzoq umr ko'ringlar. Hamisha bizga bosh bo'lingizlar. Oybartinani ham tabriklaymiz. Sog'-salomat bo'lsin, katta qiz bo'lsin. Iloyim mana shunday tug'ilgan kunlar ko'p bo'lsin. Qarindosh urug'lar hammamiz to'planib turib bo'lib yurish nasib qilsin. Xonzoda, kuyovbola, sizlarga ham rahmat. Rahmat. Sizlarni ham bolalaringizlar qadrlaydigan bo'lsin. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar, hammalarga rahmat. Sog' bo'linglar. Aynan chetda yurgan o'g'illar, ukalarimiz Islomjon mana sovg'alar qilib jo'natib yubordi. Olimjon, hammalarga rahmat. Ular nomidan ham tabriklaymiz. Rahmat. Bu
bizdan tabriklar bor ekan, ham sovg'alar bor ekan. Qarsilar bilan endi sovg'alar. Hamillarni yana bir bor tabriklayman. Xola, ilon umringlar uzoq bo'lsin. Shunaqa oqibatlar ko'z tegmasin. Oilalardan shunaqa xursandchilik hech qachon tark etmasin deb qolamiz va jamiki onajonlarimizga, jamiki farzandlar nomidan ushbu qo'shiqni tabrik sifatida taqdim etamiz. Marhamat. Onam kasalman demak. Onam kasalman demak. Xola yomon kasal bo'lmanglar, hamisha sog'-salomat bo'lib yuringlar. Menimcha hammadan tabrik tilak qo'shlarni eshitdik. Endi esa sizlar uchun ajoyib rasmga tushibmiz. Navbat hazirsi. Azizlar, qadrdonlar, rahmat. Mana 2024-yil, 2024-yil bahorlar sanalar boshlanishi quvonch bilan boshlanyapti. Mana opamiz, bizda opamiz tasavvur. Men opamlarga, singillarimga, hammalariga baxt saodat tilayman, tinchlik xotirjamlik tilayman. Qo'shganlar bilan qo'sha qarasin. Farzandlarini, nabiralarini, orzu havaslarini ko'rsin. Baxtimizga, hojdalarimiz umrlari ziyoda bo'lsin. Hammamizga bosh bo'lsin. Shunaqa aql birlikda, birlikda to'y tomoshalarda xursandchilikda to'planib yuraveraylik. Kelayotgan 2024-yil nafaqat oilamizga, qarindoshlarimizga, balki barcha davlatimizdagi barcha oilalarga ham tinchlik, xotirjamlik olib kelsin. 2023-yilda erishalmagan yutuqlariga, dilidagi qalbini tubida turgan barcha orzulariga 2024-yil yetkizsin. Hammaga insof tavfiq, hojilarga borishsin. Namozlarda masjidlar to'ldirib o'tirish hammamizga ham nasib qilsin. Rahmat qolamiz onajonlar, yana bir bor hamilar tabriklayman. Ilon sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xonadonlaringizda shunaqa yaxshi kunlar, quvonchli kunlar hech qachon tark etmasin. Xudo xolasa shu yaxshi kunlar tug'ilgan kunlar to'ylarga ulansin deb qolamiz. Sog' bo'linglar, umringlar uzoq bo'lib, hammamiz shu hoji otamiz yoshiga yetmish nasib qilib qolamiz. Otajon endi bizga bitta duo qilib berasiz.
Dinlerce, eşimleri türkenliğe rahmet ediyor. Kırma gel, aldı sabah. Çakırı yaptı, değişiyordu. Şimdi çakırma ağzı duyuyor, döndü yoksa. Sürpriz. Oğlum ait bağlı, sürpriz de bağlı. Ya, sürpriz de o dedi. Yaşlılar sabahlarken de, bacıda şahidi buldu, gözümüz düştü. Rahmasınlar ya. Bundan gelinen, şuna kadar yakşı derselerde oynadı ya. Sınavda kadar hareket inerden bazı akıllı zahkudan adı ya olmasın adamlar. Sınav gelip çekilen dua kılıyor adı ya. Xo'p, demak aziz do'stlar, shunaqa yuqori kayfiyatda navbatdagi uyga tashrif loyihamizda o'z nihoyasiga yetib bormoqda. O'ylaymizki, biz jo'natgan insonlar va bizni tomosha turgan insonlar sizlarga yoqdi deb umidamiz. Qanaqadir kan do'stlar bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, ana shu ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol alo yoki Telegramda aka tashrif bordi deb aloqaga chiqsanglar, xizmatdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kvartir jamoasi hamisha sizlarga xizmatda, rahmat.